Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Mana bugun 25-fevral haftaning yakshanba kuni. Bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga 07-06 avtomashinalarini obzorini ko'rsatib, yoritib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun pastda o'ng qo'lda turgan obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Shunda biz chiqargan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hammangiz Alloh panohida bo'lingiz. Alloh o'z rahmatisin. Doimo omad hammaga, musofirdagi yaqinlar ham, oila-oilaning baxtiga doimo sog'-salomat yuringlar. Alloh o'zi hammamizni shu qatori asrab avaylasin. Biz video roligimizni boshladik. Mana qadrli obunachilar, 2011 birinchi yil ishlab chiqarilgan 07 avtomobilimiz, ko'rishingiz mumkin, stolni osvetdi, sakadiskalarni taqib chiroqlab qarab qo'ydi. Gidravlika qilingan. Rollari gidravlika? Rollari gidravlika, salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kolonkalarni ham yaxshisan qo'yib, chiroqlab salonga e'tibor bergan. Kolonkalar toza. Original Android sensorli magnitofonlar qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari yaxshi holatda. Qo'ylik chihol bo'lgan. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraska aytib etdi bu. Kraskalari aytib etdi bu deb aytadi. Orqaga ham barlarni qo'yib chiroqlab qaralgan buni qo'shib. Bir 5-10% bormi aka kraska? 40% bor. 40% cha bor deb aytuvchiyapti. Orqasi ochiladimi aka? Ha, ochiladi. Yon tarafda ko'rinishi mana. Ana orqa bagaj qismini ko'rishingiz mumkin. 90 TL temir gaz balonlari bor aka? 80 TL. 80 TL temir gaz balonlari bor. Shumka bo'lgan ekan orqasi. Ko'rishingiz mumkin. Fondi shumka qilindi. Fondi eshiklari ham bo'lganmi aka? Fondi bo'lgan shu. Eshiklari bo'lgan, fondi bo'lgan deb aytasiz. 5 yerimlik. Ishlayotgan bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Motor holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yon tarafda ko'rinishlari. Motor holatlari zavodskoy motor aka. Ha, gidravlika qilingan. Rollari gidravlika. Qanaqa mashinanikini qo'yilgan aka bunga? O'ziniki 07 ni. O'zini zavodskoy gidravlika bor. Gazlari bor aka, motorlari yaxshi holatda. Ha, bittada aytdilar. Oldi orqalari butunmi aka, muhimmi? Hamma yo'q, butun. Kaltaga yo'q. Kaltaga yo'q, oldi orqasi butun. Paulani qo'yib chiroqlab qaralgan. Sportivniga o'xshatib. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5.5 ming aytdim. 5.5 ming yo'lda qilib qo'yib beriladi-a. Motor xadovoylari rasxod yo'q. Yo'q, rasxod yo'q. Ekami ko'rsa, men olib tekshirib olish kerak-da. 5.5 ming yo'lda qilib qo'yib beriladi. Variant barter ham bormi? Bor. Variant barterga ham kelishsa bo'ladi. Super avtoda murojaat qilsa, sal yo'lda qilib berasiz aka. Obunachilarga telefon nomeringiz 91-358-0200. Ya murojaat qilaverasizlar. Mana qadrli obunachilar, 2011-yil ishlab chiqarilgan 07 avtomobilimiz. Ular holatlarini ko'rishingiz mumkin. O'rtacha holatda. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskasi kaltagi yo'q, uni lak kuygani uchun bitta ikkita detalga septirganmiz, chiroyli bo'lish uchun. Kaltagi yo'q, bir ikkita detalga kraska sepilgan va o'tishyapti. Ila necha buni? Mana salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Yurgani qancha aka buni noma'lum. Yurgani o'sha 181 mingmi shunaqada? 181 ming deb aytib o'tishyapti. Ishga yopilishlarini ko'rishingiz mumkin. Bu tarafda ko'rinishlari. Qolgan holatlari. Nechtalik 50 talik gaz bor. 50 talik propan gazlari bor. Ol qismlarini ko'rishingiz mumkin. Oldi orqalari butun aka. Ha, butun. Nech foiz aka taxminan kraskasi? 15-10% 20-25% bo'lsa kerak. 20-25% kraskasi bor deb aytishyapti. Ko'rishingiz mumkin, stalni svetdagi 07. Buni 4200 so'rayapmiz. Hozir ochamiz. Motor holatlarini ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy motor aka bu. Zavodskoy motor. Emblemalari, choq qismlarini ko'rishingiz mumkin.
Motor hada oylarda harcatları kanaka hakem mi? Hapşi zor. Harcatları yok ha? Karopka, moz, motor, hamma narsa zor. Harcatları yok. Aptol yemeydi. Aptol yemeydi. Yok yok yemeydi. Narxın kaç soru yazsak ki? Narxını 4200 yap. Biz az gün ot veririz. 4200 yolda kılıp kıverler ha? Ha şu veririz. Variant barteran var mı? Fakat nakdi yemek. İlacı var için nakdi. Hoji bo'yicha naqd edi vaqt o'tishyapti. Super avtoda murojaat qilsak-ya, obunachilar sal yo'lda qilib qilib bersak-ya, bozordan o'tib chiroqdan xursand qilib, telefon nomer 33483440. Ya murojaat qilaverasizlar. Mana aziz obunachilar, 1983-yil ishlab chiqarilgan 06 avtomobil sakkizkadan taqib, chiroqlab qarab qo'yilgan, ko'rishingizcha. Tanirovkaga ruxsatnomalar bormi aka? Yo'q, ruxsatnomalar yo'q. Kraskasi chaka polda? Ponda kraska. Udar yo'q, ponda kraska. Udar yo'q, ponda kraska sepilgan deb aytuvchiyapti, ko'rishingiz mumkin. Mantafonlarni kolonkalarini mantafonlarni ham Pioneer original kolonkalarini xuddi chiroqlab qarab qo'yilgan. Oldin ochib qo'yamiz. Polikchi hol bo'lgan mashina emas, mana salon holatlari. Tanrovka urilgan. Orqa tarafda ko'rinishlari. Orqa sochiladimi aka? Klopka bilan bosib turing. Bitta pastga ko'tarib turing. Ko'taraylik. Mana orqa tarafda ko'rinishlari. Aka gaz o'rnamagan bunga? Yo'q, 1.8 Priora motor. Aha, 1.8 Priora motor qo'yilgan ekan. Bu qanaqa benzinda yuradimi aka? Benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydi, vaqt o'tishyapti. Honda shumka bo'lganmi yo orqasini o'zi? Honda shumka taglari bilan. Honda shumka bo'lgan ekan, ko'rishingizda bo'lgan. Ha, eshiklari hammasi bo'lgan. Motor holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Priora motor. Motor holatlari. Mana yomg'ir tushmasligi uchun qilib qo'yilgan xolos. 1.8 atmosferli motor aka bu. Ha. 4200 kami bor aka. Benzin tanlamaydi aka. Qanaqa benzin bo'lsa ham yuraveradi. Meni motorlar. Xarajatlar yo'qmi aka hadavoy motorlarda? Jim hammasi. Ekanmi ko'rsa, xudo xohlasa. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 4200 kami bor dedi. 4200 yo'lda qilib qilib beriladi. Variant parter ham bormi? Bor. Variant parterga ham kelsa bo'laveradi. Super avtoda murojaat qilsa, obunachilar sal yo'lda qilib qilib berasiz kanalimiz nomidan aloqaga chiqsa. Telefon nomeringiz aka? 99li. Aha. 368 00. 00 10 ga aloqaga chiqaverasiz.